Blackpink jamoasi radio shoulardan birida o'zlari bilan sodir bo'lgan g'alati voqeani aytib berishdi. Lisaning so'zlariga ko'ra, o'sha kuni u juda ham charchagan va uxlashga kech yotgandi. Yarim tunda esa garderob ichidan kimdir taqillatayotganini eshitadi. Lisa nima bo'layotganini bilmoqchi bo'lganda esa u joyidan ko'tarila olmaydi va ko'zlarini ham ocha olmaydi. Keyin esa Jisoo bir kuni yarim tungacha oynali xonada raqsni mashq qilganini aytadi. Aynan mana shu xonada qizlarning garderobi ham bor edi va Jisoo to'satdan garderob ichidan chiqib turgan qo'lini ko'rib qoladi va tezda xonaning eshigini yopib chiqib ketadi. Lisa o'zi bilan bo'lgan voqeadan keyin folbin bilan uchrashganida u ayol There's a ghost in the wardrobe. in your house, so be careful. Yeah. And Lisa So be said careful. this without knowing what happened to Jisoo. Jang aytib o'tgandek, Lisa Jisoo bilan nima sodir bo'lganini bilmasdan turib folbin bilan uchrashgan. Blackpink jamoasi radio shoular